Taqiqlovchi belgilar. Taqiqlovchi belgilarning vazifasi. Taqiqlovchi belgilar doira shaklida bo'lib, asosi oq, hoshiyasi qizil, ba'zilarining esa asosi oq, hoshiyasi qora rangda bo'ladi. Bu yo'l belgilari harakatga ma'lum bir cheklovlar kiritish, taqiqlash yoki ularni bekor qilish uchun qo'llaniladi. Taqiqlovchi belgi talabi taalluqli bo'lmagan holatlar. Kirishni, harakatlanishni, o'ngga va chapga burilishlarni, qayrilishni, to'xtashni, transport vositalari hamda mexanik transport vositalarining harakatlanishini taqiqlovchi yo'l belgilarining belgilangan yo'nalishli transport vositalariga daxli yo'q. Taksometr ishlab turgan taksilarga ham to'xtab turishni taqiqlaydigan belgilar buyrug'iga amal qilmaslikka ruxsat etiladi. Bundan tashqari mexanik transport vositalari, yuk avtomobillari, mototsikllar, traktorlar, ot arava, tirkamali va barcha turdagi transport vositalari harakatini taqiqlovchi yo'l belgilari ular ta'siri oralig'ida yashovchi, ishlovchi fuqarolarga tegishli yoki ularga va hududdagi korxonalarga xizmat qiluvchi transport vositalariga daxldor emas. Bunday hollarda transport vositalari belgilangan joyga yaqin chorrahadan kirib yoki chiqib ketishlari kerak. Yo'l harakati qoidalarining 28.3 bandiga binoan nogiron taniqlik belgisi bilan belgilangan avtomobillar va kechavali mototsikllarni boshqarayotgan nogiron haydovchilar harakatlanish taqiqlangan. Mexanik transport vositalarining harakatlanishi taqiqlangan va to'xtab turish taqiqlangan yo'l belgilari talablaridan chetga chiqishlari mumkin. Shuningdek, nogironlar mustasno qo'shimcha axborot belgisi bilan qo'yilganda ularga to'xtash taqiqlangan yo'l belgisi ta'siri oralig'ida ham to'xtashga ruxsat etiladi. Taqiqlovchi belgilarning o'rnatilishi. O'ngga va chapga burilishni yoki qayrilib olishni taqiqlaydigan yo'l belgilari yo'l qatnov qismlarining qaysi kesishmasi oldida o'rnatilsa, shu kesishmaga tatbiq etiladi. Eng kam oraliq quvib o'tish taqiqlanadi. Yuk avtomobillarda quvib o'tish taqiqlangan. Yuqori tezlik cheklangan. Tovush moslamalaridan foydalanish taqiqlangan. To'xtash va to'xtab turishni taqiqlovchi yo'l belgilarining ta'siri belgi o'rnatilgan joydan keyingi eng yaqin chorrahagacha. Chorrahasi bo'lmagan aholi yashaydigan joylarda aholi yashaydigan hududning oxirigacha amal qiladi. Agar yo'lga yondosh hududlarda dala va o'rmonlarning yo'l bilan tutashgan hamda ikkinchi darajali yo'llardan chiqish joylarida ularning oldida tegishli belgilar o'rnatilmagan bo'lsa, bu belgilarning amal qilishi to'xtamaydi. Aholi yashaydigan joylarga yetmay o'rnatilgan yuqori tezlik cheklangan yo'l belgisi o'z kuchini aholi yashaydigan joyning boshlanishi belgisi o'rnatilgan joygacha saqlaydi. Belgilarning ta'siri oralig'i 3.16 eng kam oraliq va 3.26 tovush moslamalaridan foydalanish taqiqlangan yo'l belgilarining ta'sir doirasi 7.2.1
ta'sir oralig'i qo'shimcha belgisi orqali. (3.20) quvib o'tish taqiqlanadi. (3.22) yuk avtomobillarda quvib o'tish taqiqlangan. (3.24) yuqori tezlik cheklangan yo'l belgilarining ta'sir doirasi. (3.21) quvib o'tish taqiqlangan hududning oxiri. (3.23) yuk avtomobillarda quvib o'tish taqiqlangan hududning oxiri. (3.25) yuqori tezlik cheklangan hududning oxiri va 7.21 ta'sir oralig'i qo'shimcha belgilari orqali. (3.27) to'xtash taqiqlangan. (3.28) to'xtab turish taqiqlangan. (3.29) oyning tog' kunlarda to'xtab turish taqiqlanadi. 3.30 oyning juft kunlarda to'xtab turish taqiqlanadi. Yo'l belgilarining ta'sir oralig'i xuddi shu belgilarni 7.23 va 7.22 ta'sir oralig'i qo'shimcha belgilari bilan takror o'rnatish orqali belgilanadi. (3.27) to'xtash taqiqlangan yo'l belgisi 1.4 sariq sidirg'a yotiq chizig'i bilan birgalikda. 3.28 to'xtab turish taqiqlangan yo'l belgisi esa 1.10 sariq shtrix yotiq chizig'i bilan birgalikda qo'llanilishi ham mumkin. Bunda belgilarga amal qilish chiziqlar uzunligi bilan aniqlanadi. Piyodalarning harakatlanishi taqiqlangan. To'xtash taqiqlangan. To'xtab turish taqiqlangan. Oyning tog' kunlarda to'xtab turish taqiqlanadi va oyning juft kunlarda to'xtab turish taqiqlanadi. Yo'l belgilari yo'lning qaysi tomoniga o'rnatilgan bo'lsa, ularga faqat o'sha tomonda amal qilinadi.